Mana O'zbekiston xalqi itdek xor olyapti mana. Nom berib o'zib ketyapti furon shopirlar mana. Odamlar chappacha olyapti non yeganiga qursa mana. Mana xalq, mana O'zbekiston xalq. Bugun yana kech kirdi. Bitta furaga mana 200 tadan bor bitta furaga. O'zbek qadr shunchalik yo'qolib ketdi mana. Mana yo'q shaqqacha o'zbek. Kunduzi 60 gradus, ertalab sovuq. Odamlar yotgan joyi mana yerda yotibdi. Mana odamlar, mana nonga o'chirib qarang mana. Rossiya Qozog'iston chegarasi yaqinidagi yuzlab o'zbekistonliklar o'tgan ketgan yo'lovchi mashinalar haydovchilari berayotgan yeguliklar bilan kun ko'rishmoqda. O'tkinchi mashinalar to'xtab tarqatayotgan nonlarga yuzlab odamlar navbatda turibdi. O'zbekistonliklarning chegara atrofiga bu galgi yig'ila boshlaganiga deyarli bir oy bo'lib qoldi. Migrantlar bu yerga kelganidan buyon yo'l bo'yidagi ochiq dalada yashashmoqda. Buyumlaridan to'shak va boshpana yasab kun ko'rayotgan o'zbekistonliklar yegulik ilinjida katta yo'ldan o'tayotgan mashinalarni paylashmoqda. BBC O'zbek xizmatiga Mashtak va chegara nazorat punkti yaqinidan yo'llangan video tasvirda yo'l chetida to'xtab turgan KAMAZ mashinasidan non tarqatilayotgani, uni olish uchun esa yuzlab odamlar navbatda turganini ko'rish mumkin. Muhojirlar O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib, video tasvirlarda murojaatlar bilan prezidentdan murovat kutishmoqda. Shu agar Mirziyoyev rahmi kelayotgan bo'lsa, kichkina yosh bolalarimiz uchun chegarani ochib berishini so'raymiz. Chegarani ochib berib, shu yerda o'zbek aholisini qiynayotganini ko'rib turgan bo'lsa, shu g'adirlar bolalar uchun o'zi bir o'ylanib ko'rar, o'zi bir yordamini ko'rsatar deb hamma umidda kutib turibdi. O'zbekistonliklarning bu galgi chegara atrofida to'planishlari 4 hafta oldin boshlangan. Shundan buyon ijtimoiy tarmoqlarda turli video tasvirlar tarqalmoqda. Bu safargi to'planish migrantlar uchun juda og'ir kechdi. Bir oyga yaqin vaqt davomida muhojirlar ochiq dalada qolib ketdi. Pullari tugab, yegulikdan qiynala boshlashdi. Haftalab qarovsiz yotgan, hech kim yo'qlamagan O'zbekiston fuqarolarini Rossiya tomoni o'z holiga tashlab qo'ydigini emas, Orenburg va Samara bir-biriga uloqtira boshladi. O'zbekistonlik muhojirlar bir joydan boshqasiga bir necha bor ko'chirildi. Norozilik bildirgan muhojirlar esa kuch ishlatar tizimlar tomonidan kaltaklandi. Politsiya xodimlari va migrantlar orasida bir necha bor nizolar yuzaga keldi. Bir oy ichida chegara atrofidagi 3 hududga mingdan ortiq odam yig'ilguncha ham Rossiya va O'zbekiston rasmiylari tomonidan bu muhojirlarga na e'tibor qilindi, na xabar olindi. Aftidan buning sababi O'zbekiston rasmiylarining bir necha bor chegara atrofiga to'planmaslikka chaqirgan ogohlantirishlariga qaramay, o'zbekistonliklarning bu hududga yana yig'ilganliklari edi. Bu yerda to'g'risi sharoit qiyin. Men birinchi marotaba bunaqa qiyin sharoitda tushib turishim. O'zim O'zbekistonda Andijon shahridanman. Arim ishlar bilan, arim sabablar bilan shu yerga kelib qoldim. Biz shuncha yil, bir yillab, ikki yillab ishlagan insonlar bor ekan. Orasida ishlayolmay, pul qilolmay, qiynalib qolgan insonlar ham bor ekan. Iloji boricha yog'in-chachinga qo'ymay, aholini qiynamay olib chiqib ketishiga biz ishonchimiz komil. Shu yosh g'ode bolalarimizni qiynamasligi uchun yetarlicha yordamini qiladi degan umiddamiz. Ma'lumotlarga ko'ra, bu muhojirlar 15 va 16 iyul kunlari Samara va Orenburgdan O'zbekistonga poyezdlarda olib ketiladi. Poyezdlarning chipta narxlari 120-145 dollar atrofida. Vatanga qaytgach muhojirlarni Toshkent va Namangandagi karantin markazlariga joylashtirilishi kutilmoqda. Ayni paytda chegara atrofidagi o'zbekistonliklar ro'yxatga olib bo'lingan. Bu yerga Rossiyaning turli hududlaridan migrantlar borishi davom etyapti. Ro'yxatdan keyin borayotganlar ularning safiga qo'shilmayapti yoki politsiya tomonidan ortga qaytarib yuborilmoqda.